uzoq safarda yurishni o'qiyapti shu bilan. Xullas, ishim ichiga izn suldi. 250 gram chesnok olasiz. Maydalaysiz. Maydalang, ezing. Tushundingizmi? To'g'rimi Dilmurod aka? 250 gram. Tak. O'shani olib maydalaysizda 350 gram asal solasiz. Xo'p deng. Tushundingizmi? To'g'ri? 350 gram-a? 350 gram-a Shokir aka? Yo'q. Aralashtir. Ishimizga insult. Shunga aralashtirib qo'ying. Bir kun tursin. O'shani bir choy qoshiqdan ertalab kech quring. Bilaman achchiq sassiq. Hech kim o'lmaydi aytib qo'y. Xudo xolos. O'shani yeping, chatga o'rib ketar. Ana o'sha yerda bepul sizga. Tushundingizmi? Xo'p deyinda aytganda qiling. Tami taxir ekan, achchiq ekan degan gaplarni yig'ishtiringlar. Bo'pti. Tez hal qiling. Boring.